Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Bugun e'tiboringizga juda ko'p filmlarda rollar ijro etgan aktyor Bekzod Tojiyev haqida ma'lumotlar taqdim etamiz. Bekzod Tojiyev 1980-yil 26-aprel kuni O'zbekistonning poytaxti Toshkentda ziyolilar oilasida tug'ilgan. Uning otasi Tojiyev Bahodir yirik bir tashkilotning menejeri bo'lib ishlagan. Onasi To'laganova Tuyba Mahkamovna O'zbekiston Xalq Demokratik Partiyasida ishlagan. Uning ukasi Rauf Nabiyev ham ko'pchiligimizga tanish bo'lgan rejissyorlardan biri. Maktabda Bekzod sport bilan shug'ullangan, debat klubi, musiqa seksiyasining a'zosi bo'lgan. Maktabdan keyin u O'zbekiston Davlat Jahon tillari universitetiga o'qishga kirib, u yerda bir necha tillar va reklama bilan shug'ullangan. Ammo universitetni tugatganidan so'ng u kasbi bo'yicha faoliyat yuritmadi, balki aktyorlik karyerasini boshlash uchun O'zbek filmga bordi. Birinchi o'ynagan roli Sevgi fazosi filmidagi roli edi. So'ngra u 2007-yilda Zebo Navro'zovaning Bo'rilar filmida bosh qahramon rolini ijro etdi va aktyor sifatida tanila boshladi. U keyin ham ketma-ket filmlarda suratga tushgan. Hozirgi kunda aktyor Bekzod Tojiyev oilali va 6 farzandning otasi. Aktyor ijro etgan filmlar: Qasos, Bo'rilar, Bo'rilar 2, Bo'rilar 3, Notanish qotil, Qotillar o'yini, Arslon izidan va Qafas. Hozircha shularni kanalimizni kuzating va Yulduzlar hayotidagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.